Assalomu alaykum. Alo, va alaykum assalom. Biz sizni bankdan bezovta qilyapmiz. Eshitaman. Hurmatli fuqaro, sizni nomingizga boshqa bir fuqaro tomonidan 50 million so'm kredit rasmiylashtirilgan. Tushunmadim, qanaqasiga men shunaqa bank kartasi bermaganman? Shu pulni zudlik bilan qaytarishingiz kerak. Aks holda 50 million so'mlik kredit mablag'ini sizni hisobingizdan olib ketadi. Uchun nima qilishim kerak? O'zingiz guvohi bo'lishingiz uchun ushbu hujjatlarni Telegram orqali tashlab beramiz. Pasport, bank kartochkangiz raqami hamda telefoningizga SMS kod keladi, shuni aytib yuborishingiz kerak. Tushunadi. Bo'ldi, yuboring. Alo. Sizga ma'lumotlar jo'natib qo'ydim. Rahmat, hurmatli mijoz. Kredit mablag'lari qaytarildi. Rahmat. Tushunmadim. Kim meni nomli kredit rasmiylashtirishi mumkin? Ha, to'g'ri. Kredilarimni uzatib ketgan hozir. Assalomu alaykum, hurmatli mijoz. Va alaykum assalom. Eshitaman? Bankdan telefon qilyapmiz. Sizni nomingizga 50 million so'm kredit mablag'i muvaffaqiyatli rasmiylashtirildi. Tushunmadim. Kecha bankdan telefon qilishdi-yu. Kecha men tegishli hujjatlaringizni berasiz, ya'ni kartami, pasportimi, kelgan kodni aytib berasiz deb aytgan. Men hammasini aytib berganman. Hech qanaqa kredit rasmiylashtirish kerak emas. Bo'lishi mumkin emas. Nimaga? Meni aldashdi bunda. Hurmatli fuqarolar, shuni yodingizda tuting. Bank xodimlari hech qachon sizga shaxsiy ma'lumotlaringizni so'rab qo'ng'iroq qilmaydi. Shaxsiy mablag'laringizni himoya qilish o'z qo'lingizda. Kiberfirbgarlarga aldanib qolmang. Ogoh bo'ling.